Onasi, o'zim orzu qilgan mashinani olgani ketyapman. Bitta duo qo'y. Qizuvsiz-de. Bo'laqa, bo'laqa. Sani duoing ijobat onasi. Iloyim erimni o'ylagan niyatlariga yetkazgin. Hech kimdan kam bo'lmasinlar. Allohu akbar. Vau, gap yo'q. O'zim orzu qilgandek mashina ekan. O'rtoq, boshlang'ich to'lovi ham arzon ekan. Qo'lingdagi pul ham bemalol yetar ekan. To'g'ri aytasan o'rtoq. Rostdan ham zo'r mashina ekan. Onasi, voy onasi, chiqa qol bo'l, chiq. Labbay. Chiqa qo'y. Adasi, olgan mashinangiz qani? Mashinami? Mana. Dedim. Adasi, nima o'zingiz orzu qilgan mashinani olmadingiz? Onasi, to'g'ri. Odamlarning eriga o'xshab sani kafema-kafe olib yura olmayotgandurman. Zo'r-zo'r kiyimlar olib yura olmayotgandurman. Bir xil erlarga o'xshab mashina haydatib qo'ya olmayotgandurman. Hozircha qo'limdan kelgani shu. Men uchun sen xursand bo'lsang bo'ldi onasi. Men siz bilan yashab haqiqiy baxt nimaligini bildim. Siz kuchli erkaksiz. Boringizga shukr adajonisi. Rahmat. Eng go'zal sensan.